Qayoqqa kelib qoldik? Qarang, gapi ham, kiyinishi ham allambalo. Shuncha uchta tagli-tugli oiladan quda qilib, endi kenjatoyingizga shularni oilasidan qiz qilasizmi? O'zbekchani ham yaxshi bilishmaydi shekilli. Jim o'tir. Ukang yaxshi ko'rib qolganmisa nima qilay? Jahongir aytgan edi. Qiz ham, onasi ham zamonaviy deb. Lekin ko'ngli toza, yaxshi qiz degan edi. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Rahmat. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz, qizim? Да, rahmat, хорошо. Olla ichib o'tiringlar. Bolajonim, choy qo'yib ber. Хорошо. Как я тебя учила, давай. Voy, ko'z tegmasin, juda shirin qizim. Oling, olinglar. Tavba. Aytdi мне? Да. Bo'ldi, bolajonim. Rahmat, bolam. Спасибо, bolam. Xo'p, mayli. Yaxshi o'tiringlar. Boraqa, chaqirsam kelasan. Aha. Olinglar. Hayron bo'lmanglar, qizim. Hozirgi zamonaviy yoshlardan o'shaning uchun hech kimga yoqishim shart emas deb o'ylaydi. Shunaqa oversize kiyimlarni yaxshi ko'radi. Hozir moda ko'p. Voy sarpasiga bunaqadan bilasizmi, nechta 30 tacha oldirdi-ya. Shuni taxlab berdim hammasini. Rostmi? Lekin o'ziga yarashadi. Ha, rosa. Yarashadi.